Qiziltepa va Karmana tumanlarida g'alla mavsumi oldidan seminar tashkil etildi. Tadbirda 2021 yili g'alla o'rimiga tayyorgarlik ko'rish va hosilni o'z vaqtida nes-nobudsiz yig'ib olish masalalari muhokama etildi. Viloyatimiz g'allakorlari joriy yilda 65200 tonnalik yuksak g'alla xirmonini bunyod etishmoqda. Bugun barcha dala mehnatkashlarining peshona teri og'ir va mashaqqatli. Shu bilan birga sharafli mehnati evaziga g'alladan yildan yilga hosildorlik oshmoqda. Mamlakatimiz g'allakorlarining zahmatli mehnati tufayli omborlarimizda don, dasturxonlarimizdan non armaydi. Qiziltepa Agroservis mashina traktor parki mas'uliyati cheklangan jamiyatida o'tkazilgan seminarda 2021 yil g'alla o'rim yig'imi mavsumiga tayyorgarlik ko'rish va yetishtirilgan hosilni o'z vaqtida nes-nobud qilmasdan yig'ishtirib olish chora-tadbirlari belgilandi. Ta'kidlanganidek, tumanda mavsumga 30 ta g'alla o'rish kombaynlariga 2 nafardan 60 ta operatorlar biriktirilgan. 21 yildan beri shu kombaynni boshqaraman, g'alla o'rimga qatnashaman. Oldingidan shu texnikalar, kombaynlar hammasi sharoiti yaxshi. Issiqovda konditsionerlik hammasi ishlaydi. 10 kunni ichida g'allani yetishtirib, yig'ib olmoqchi bizlar. Mavsum oldidan oziq-ovqat, pul mahsulotlari bilan hammasi ta'minlangan. Tumanda joriy yil hosil uchun ekilgan 10224 gektar g'alla maydonining har gektaridan 70 sentnerdan jami 71.5 ming tonna hosil yetishtirish belgilangan. Seminarda ta'kidlandiki, joriy yilgi o'rim yig'im ishlari yangi tizim asosida tashkil etiladi. Ya'ni g'alla maydonlari yoppasiga o'rib olinib, klaster korxonalari don korxonasi bilan tuzilgan shartnomani bajarilishini ta'minlab beradi. Navoiy viloyatida 2021 yil g'alla hosilini o'rib yig'ish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha seminar tadbirlari bo'lib o'tdi. Klaster rahbariman. Davlatga topshirishimiz kerak 1462 tonna. Klasterga qoladigani 412 tonna qabul qila olamiz. Bu albatta yetishtirilgan hosil, faqat nes-nobud qilmasdan o'z vaqtida yig'ishtirib olish kerak. Mavsumga to'liq shay mana tosh texnikalari tadbir uchun dalani o'zida barcha issiq-ovqat mahsulotlari, barcha yashash sharoitlari shay qilingan, dalada yoqilg'i mahsulotlari o'rilgan, tash texnikalari hammasi jalb qilingan. Seminarda g'alladan bo'shagan maydonlarni kechiktirmasdan somondan tozalash, shudgorlash ishlarini tashkil etish hamda takroriy qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish ishlari bo'yicha tumanning 4 ta sektor rahbarlariga tegishli ko'rsatmalar berildi. Bugun butun dunyoda oziq-ovqat xavfsizligi eng muhim masalalardan biri sanaladi. Bu muammoni bartaraf etish uchun Karmana tumani g'allakorlari mashaqqatli mehnat olib borishdi. Natijada dalalarda hosil mo'l yetishtirildi. O'tkazilgan seminarda so'zga chiqqanlar bu yilgi g'allani atriyat usulida qisqa muddatda o'rib yig'ib olish chora-tadbirlarini belgilashdi. Xalqimiz 9 oydan ziyod mehnat qilib yetishgan g'allani nes-nobud qilmasdan qisqa kunlarda yig'ishtirib olish uchun barcha sharoitlar ko'rildi. Texnik soz holatda tayyor turibdi. Texnik ko'riklardan o'tkazilgan, moylar almashtirilib, zapchastlar yangilanib, barchasi shay holatda turibdi. Bunga xizmat qiladigan yuk avtomobillari ham tayyor holatda. Har bir atriyatga alohida yuk avtomobillari berkitilgan. Tashishda, o'rishda hech qanday muammoga yo'l qo'yilmaydi. Maqsadimiz g'allani tez kunda nes-nobud qilmasdan yig'ishtirib olib davlat omborlariga yetkazib berishdan iborat. G'alla 2021 mavsumida tumanda 16 ta g'alla o'rish kombaynlari soz holatga keltirildi. Kombayn operatorlari mavsum oldidan rag'batlantirildi. Mana mavsumda kombaynchilarga juda bir kuchli mas'uliyat. Mana bu yerga yetishtirilgan hosilni yig'ib terib olishda asosiy xizmat kombaynchilar qo'lida bo'ladi. Mana shuning uchun bu yil MTP'mizda, agroservisimizda ishlaydigan 16 ta kombayndan hammasi unumli ishga tayyorlangan. Kombaynchilar uchun hamma sharoitlar yaratilyapti. Oyliklar olinib, mana un, kartoshka, moy, hamma sharoit qilib beryapti. Mana shu yerga ishga kelganimga 21 yil bo'ldi. 21 yildan bo'lsa shu kombaynlarni boshqarib, kombayn bilan bug'doy o'rib, kunida olmish 70 tonnagacha, 80 tonnagacha bergan vaqtim bo'lgan. Bu yil nasib bo'lsa, g'alla o'rimini sifatli o'tkarib, nes-nobud qilmay yig'ishtirib olishga hissamizni qo'shamiz degan niyatimiz bor. Mana hozir yangilanishi hamma sharoitimiz bor, konditsioner bilan ta'minlangan. Ertalab soat 9 dan kech soat 9:10 gacha bemalol sifatli qilib g'allani o'rib yig'ishtirib olsa bo'ladi.
Tumanda mavsumni betalofat o'tkazish va g'allani o'z vaqtida isrofgarchiliksiz yig'ishtirib olish uchun 165 dan ortiq yuk tashish texnikalari ajratildi. Seminarda g'alla dalasiga somon o'rish texnikalarini to'liq jalb qilish va bo'shagan yerlarni otryad usulida shudgorlash ishlarini amalga oshirish chora-tadbirlari haqida ma'lumotlar berildi. G'alladan bo'shagan yerlarga peshma-pesh takror ekin ekish ishlarini jadallashtirish zarurligi ta'kidlandi. Muxtasar aytganda, seminarda g'alla 2021 mavsumida g'alla hosilini o'rish, yanchilgan donni tashish, somonni yig'ishtirib olish ishlari uchun dizel yoqilg'isini yetkazib berish, mavsumga biriktirilgan xodimlarni mas'uliyatini his etgan holda faoliyatini sifatli olib borish kabi dolzarb masalalar o'rtaga tashlandi. Anjuman so'ngida mulohaza etilgan barcha masalalar bo'yicha tegishli tavsiyalar ishlab chiqildi.